Polimer eritmalarının qovushqoqligini aniqlash usuli bilan molekulyar massani topish uchun tasvirda ko'rsatilgan ubbilot viskozometrdan foydalaniladi. Viskozometrni yaxshilab yuvib, quritish shkafida quritiladi va statistika o'rnatib, uning rezervuariga o'lchov probirka yordamida 10 ml suyuqlik solinadi va rezinanok yordamida suyuqlik kapillar orqali viskozometrning sharsimon qismiga ko'tariladi. Sekundomer bilan suyuqlikning oqib o'tish vaqti aniqlanadi. Erituvchining birinchi marotaba oqib o'tish vaqti 110 sekundni tashkil qildi. İkinci ve üçüncü okup ötüş vaxtları ise 109 sekunda teng bo'ldi. Bu jarayon 3 marta takrorlanib, o'rtacha qiymat olinadi. So'ngra 1% poliakriksatasining diaksamdagi eritmasidan 10 ml o'lchab olib, viskozometr rezervuariga qo'yiladi va eritmaning oqib o'tish vaqti 3 marta o'lchanib, o'rtacha qiymati olinadi. Viskozometrdagi 10 ml 1% eritma stakanga quyib, uning ustiga 10 ml distillangan suv solib, konsentratsiya 0.5% ga keltiriladi. Shundan so'ng, poliakriksatasining 0.5% eritmasidan 10 ml o'lchab olib, viskozometr rezervuariga solinadi va eritmaning oqib o'tish vaqti 3 marta takrorlanib, o'rtacha qiymati olinadi. Thank you.
Yana polimer eritmasining 0.5% eritmasi yuqorida ko'rsatilgan tartibda tayyorlanib, viskazometr rezervuarga solib, uning oqib o'tish vaqti aniqlanadi. Olingan natijalar quyidagi jadvalga qo'yiladi va tegishli qovushqoqlar keltirilgan forma asosida hisoblanadi. So'ngra ikkinchi jadvaldan K va alfa ning qiymatlari olinib, Mark-Cuomo-Kuhn tenglamasiga qo'yiladi va polimerning molekulyar massasi aniqlanadi.